Mana shunday, o'zgalarning mulkiga egalik qilish oson yo'l bilan pul topish, afsuski, ayrimlarning hayot tarziga aylanib ulgurganday. Masalan, ana shundaylardan 2 nafari, aniqrog'i Namanganlik shaxslar Qoraqalpog'istonda Gentra mashinasini pichoq bilan ochib, ichidagi bor narsani o'mirayotgan bir vaqtda huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Ma'lum bo'lishicha, bu ularning birinchi o'g'irligi emas ekan. Nukus shahri Mustaqillik ko'chasi bo'yida joylashgan bankda xizmat qilayotgan O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi qo'riqlash boshqarmasi xodimlari xizmat vaqtida video kamera orqali shu ko'cha bo'yida turgan Gentra markali avtomashina atrofida shubhali shaxsning avtomashina eshigini pichoq bilan ochib, ichidan sumkani olganini ko'rib qoladi va zudlik bilan ularni qo'lga tushirishga harakat qiladi. Darhol birinchi aloqada qo'riqlash bo'limi birinchi aloqada batalyoni tezkor harakatlanish guruhiga xabar berib, ushlangan gumonlanuvchi shaxsni ichki ishlar bo'limiga tegishli tartibda olib topshirildi. Dastlabki tergov harakatlari natijasida o'g'irlik jinoyatini sodir etgan shaxslarning Namangan viloyati fuqarolari ekanligi aniqlandi va ularning Nukus shahri va Amudaryo tumanlarida qator o'g'irlik jinoyatlarini sodir etganligi aniqlandi. Xususan ular joriy yil 29-sentyabr kuni Nukus shahri Abdambetov ko'chasi bo'yida turgan Gentra markali avtomashina ichidan bir dona Samsung A20 markali qo'l telefonni va 2,300,000 so'm pulni olib voqea joyidan yashiringan. Bundan tashqari ushbu shaxslar yil 7-oktyabr kuni Nukus shahri Tang Nuri ko'chasi bo'yida turgan Nexia 2 avtomashinasi ichidan ham 12,500,000 so'm pulni olib, yana voqea joyidan qochib ketgan. Qidiruvda bo'lgan ushbu o'g'irlikni kasb etib olgan fuqarolar nihoyat qo'lga olindi. Nukus shahriga tanishim oldiga ish izlab kelgandim. Shundan keyin tanishim bilan Amudaryo tumanida Nukus shahrida o'g'irlik sodir qildik. Biroqlar mashinasidan olgan narsalarimni qaytarib beraman. Qinga ishimdan chin ko'ngildan pushaymonman. Meni qilgan ishimdan afsusdaman. Meni kechirishingizni so'rayman. Endi bu ishlarga qaytib qilmaslik va'da beraman. Mazkur fuqarolarga nisbatan hozirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan tegishli moddalar bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilayapti. Amina Qurbonyazova va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.